Hamega assalomu alaykum. Savol-javob rukunidagi darslarimiz davom ettirgan holatda bugun 3-chi darsimiz bo'lib o'tadi. Bugungi darsimizda ham siz aziz kuzatuvchilar tarafidan kelgan qiziqarli savollardan biriga javob qaytaramiz. Qani, birgalikda ko'rib chiqamiz. Savol Dilshodbek akamlardan keldi. Chamyo hada, chamsok hada, chamga hadaning o'zaro bir-biridan qanday farqi bor? Birinchisi, chamyo hada haqida tanishib chiqamiz. Chamyohada qandaydir ishga aloqadorlikni ifodalaydi. Ya'ni biror bir ish bo'ladimi, tadbir bo'ladimi, yig'ilish bo'ladimi, aloqasi yo'q. Qandaydir ish bo'lsa bo'ldi, shunga aloqadorlikni ifodalab kelin. O'zbek tiliga ishtirok etmoq deb tarjima qilamiz. Misol uchun, yosonga save chamyoga nilgo itta. Ya'ni ayollarning jamiyatdagi ishtiroki oshib bormoqda. İkincisi, haksendiri pungsa hualtonge chamyo etta. Okuvchilar ko'ngilli ishlardagi ishtirok etishda bo'layapti. Bu yerda biz ayollarni yoki o'quvchilarni jamiyatga yoki ko'ngilli ishlarga aloqadorligini bilamiz, lekin aynan nima ish qilishganligini bilmaymiz. Sahvega ishtiroklar oshib boryapti, lekin sahvada jamiyatda nima qilishyapti? Bilmaymiz. O'quvchilar esa ko'ngilli ishlarga aloqadorligini bilamiz, lekin ularni u yerda aynan qanday rol o'ynaganliklarini bilmaymiz. Shunchaki ushbu tadbirga, ushbu jamiyatga aloqador ekanliklarini bilamiz xolos. Endi chamsok hada biroz chuqurroq kirib boradi bu so'zimiz. Chamyo hada umumiy ma'noda. Chamsok hada esa ichkariga kirib boradi. Endi bu yig'ilish yoki turli tadbirlarga qatnashmoq qatnashishlikni ifodalaydi. Ya'ni biror bir tadbir bo'ladimi, biror bir yig'ilish bo'ladimi, to'g'ridan-to'g'ri siz shu tadbir yoki shu yig'ilish bo'layotgan joyda borligingizni ifodalaydi. Chingue ko'rinchiga chamsok hetta. Do'stimning to'y bazmiga qatnashdim. Ya'ni men shu bazmda bo'ldim. Shu yerda edim degan ma'no kelib chiqyapti. Ikkinchisi, unil hakkiyoye Hanın insayı modu barca mobşi çamsok heye handa. Yani bugün maktabda kılınadigan tadbirge barca bir ortağın kolmastan katnaşları kerak. Degan gap bol yaptı. Yani bu tadbirde sizler ham bolishinglar kerak. Şu tadbir bolayotgan zalda boladı mı? Tadbir maydanı de mi? Tadbir joyida albatta bolish kerak. Degan mano kel yaptı. Endi changahada yanada chuqurroq kirib boradi. Endi bu chamgahada degan so'zimiz ushbu yuqoridagi yig'ilish yoki turli xil tadbirlarga aloqador bo'libgina qolmasdan, bundan tashqari bevosita ushbu tadbirga ishtirokchi ekanligini ham ifodalab keladi. Misol uchun, Chingue ko'rinchiga chamgahetta. Do'stimning to'y bazmida ishtirok etdim degan gap bo'lyapti. Yuqorida shu to'y bazmini ichida edi. Lekin endi bu chamgahada bo'lgani to'g'ridan-to'g'ri boshlovchi bo'lgan bo'lishi mumkin yoki so'zga tabriklagani chiqqan bo'lishi mumkin. Xuddi o'sha paytda chamgahada ishlatiladi. Nimaga? Tadbirga to'g'ridan-to'g'ri aloqadorlikda, shu yerga kirib borganlikda va shu tadbirda ishtirokchi sifatida kuzatganligida foydalanar ekanmiz. Yana ataylab chamsok hadadagi misollarni ko'chirib o'tdim bir-biridan farqini tushuntirish uchun. Unil hakkiyo esa xanin hengsaye modu baje mobshi chamga xiyaxanda. Bugun maktabda qilinadigan tadbirda barcha birorta ham qolmasdan ishtirok etish kerak degan gap bo'lyapti. Demak, bu o'quvchilar, bu tadbirda ishtirok etadiganlar kim bo'lar ekan? To'g'ridan-to'g'ri shu tadbirni olib borishadi bular. Yoki sahnada bo'ladigan bo'lsa tadbirga chiqishadi, rol ijro etishlari mumkin, turli xil. Umuman olganda shu tadbirga yoki ushbu yig'ilishda bular ishtirokchi sifatida qatnashadi. Tushunarlimi? Yana bir bor farqini tushuntirib beraman. Chamyohada umumiy ma'noda ishlatilib, biror bir ishga aloqadorlik. Shu tadbirga biroz bo'lsa ham aloqasi borligini ifodalaydi, lekin aniq qanday rol ijro etishligini bilmamiz biz u yerda. Qanday ahamiyat kasb etishini bilmamiz u insonni. Lekin shu yerga aloqador degan ma'no keladi va bu umumiy so'z ekan. Chamsok hada endi yig'ilish yoki tadbirga qatnashish. Ushbu yig'ilish yoki tadbirlar bo'ladigan yerda to'g'ridan-to'g'ri bo'lishlikni, shu yerda bo'lishlikni ifodalab kelar ekan.
chamgohada esa tadbir yoki yig'ilishlarda shunchaki aloqador bo'lib qolmasdan yoki shu yerni o'zidagina bo'lib qolmasdan u yerda ishtirokchi sifatida bevosita ishtirokchi sifatida qatnashishlikni, ishtirok etishlikni ifodalashda foydalanar ekanmiz. Shu bilan bugun darsimiz ham o'z yakuniga yetdi. Darsimiz haqida fikr va mulohazalaringiz bo'ladigan bo'lsa yoki sizlarda ham shunday qiziqarli savollar bo'ladigan bo'lsa, videoning ostida yozib qoldirishni unutmang. Tadlu sugashokku, taom sobi mannayo. Korean language Zafarjon bilan qoling. Biz siz uchun doim eng yaxshisini tilaymiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha. Shu bilan bugungi darsimiz ham o'z yakuniga yetdi. Darsimiz haqida fikr va mulohazalaringizni va sizlarda ham shunday qiziqarli savollar bo'ladigan bo'lsa, videoning ostida yozib qoldirishni unutmang. Hammaga rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha. Korean language Zafarjon bilan qoling. Biz siz uchun doim eng yaxshisini tilaymiz.